Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan men Botir Gamer. Bugun biz Lucky Block ikkinchi qismini olamiz. Qani boshladik. Xo'p, mana men kompyuterlik qilib oldim. Sizlarni deb sizlar rahmat hammaga. U qalaysan qishloq? Ovozingga nima qilgansan? Urib ketdi. Ey, ketdi mana. Tushib ketdim. Nima bo'ldi endi? Tezroq. Hop, mayli. Buning ichida shalkerimiz bor edi. Voy, bu ichiga TNT, ikkita sandiq, brat olmalar. Bu mana uni sehrlanmaganmi? Yaxshi, kiyib olamiz. Vacha, obuna, like bosib qo'yinglar. Agar esinglardan chiqsa, bizam video olmashni boshlayman. Esinglardan chiqmasin. Esimdan chiqmasin deb chiqib bosib qo'ysanglar, hech nima ketmaydi. Sizlardan, sizlardan zo'ri yo'q. To'g'rimi? Ha, sizlardan zo'ri yo'q. Sizlar siylasizlar. Faqat sizlardan zo'ri yo'q bu dunyoda. Ey, kerak bizga topor. Ey, tushib ketma, tushib ketsang o'ldiraman. To'y вообще bo'lib ketdi. Hop, hozir 1 minut do'stlar. Bo'ldi mana do'stlar. Вообще bo'lib qoldi. Mana kompyuterli Botir Gamer. Ay, ketdi. Tacha, vacha. Qaranglar, Sindirib tashlayman. Bratim, qalaysiz? Yo'q, siz emas, siz jiming. Bratim, qalaysiz? Yaxshi, Botir. Yaqinda bizga ko'chib kelding, yaqinda bizni qishloqqa ko'chasan, to'g'rimi? Ha, to'g'ri, sizlarni qishlog'inglarga ko'chaman. Bo'pti, qoch yo'q. Вообще qo'lim yetsin. Давай, qaranglar. Mana uni sindiramiz. Yo. Qoch, qoch, qoch. Qishloq yigitlar, qoch. Nima sotasan? Ha? Ha. Oo. Pulim yo'qdi. Yo'qoldi. Ocha, eshikni o'zimizga olamizda, uy quramiz. Nima bo'ldi? Sakraydigan effekt berdimi? Xo'p, hozir sindirib tashlayman hammasini. Bu og'ir joy bo'lib ketgan, qaranglar. Вообще bu og'ir joy bo'lib ketdi. Like, obuna, shuni bosib qo'yinglar, iltimos. Men bu videoga necha soat tayyorlandim bilmaysizlar. Kompyuterlik qilishga necha soat tayyorlandim. Hali вообще ishlar ko'p bo'ldi. Sizlar uchun hammasi, meni obunachilarim uchun faqat obunachilarim uchun menga faqat поддержка qiladi. Bular obuna bo'ychasiga bosib qo'yadilar. Bular dedim. Sizlar iltimos. 1 minutdan vaqt ketmaydi. Bu do'stlar 1 sekunddan ketmaydi. Shuni bosib qo'yinglar. Katta rahmat. Achiganmi degani? Ustimdagi. Ha, achigan ekan. Sehrlangan. Ishtonam bo'lganda do'stlar vashsha ketardi. Assalomu alaykum, bratim. Hozir bir minut do'stlar. Hop, boshladik do'stlar. Bunda qotyapti-da do'stlar ekran. Shuncha mehnat, sizlarga harakat. Sizlar obuna bosmaysizlar, shuning uchun qotib qoladi. Da, yomon ish. O, effekti bormi deyman? Shu bo'ldi. Men yaqinda 56-qishloqqa ko'chaman do'stlar. Obuna bosib qo'yinglar. 56-qishloqqa ko'chayotganimni ko'rib ketasizlar. Da. Videoni ko'rasizlar. Ey, ocha-cha, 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 ocha-cha. Bo'ldi. Gap tamom, vassalom. Ocha-cha, ocha-cha, ocha-cha do'stlar. Qiladigan ishimiz ham qolmabdi. Mana shu uyni o'zimizga olamiz. Yotoqxonaga tilim sepib chiqib ketdi. Yotoq yotoq. Ukalarim normalniy gapirlar. Skeletman, vizor. Hazillashdim. Vizor skelet. Gapim silib, tilim sepidan chiqib ketdi. O'laman hozir, bratim. O'zbek. Uy nafi. Finafi. Oltinni olib kelmang. Enangni ketib. Ocha-cha, ocha-cha. Do'stlar. Do'stlar, bir minut. Hammaga xayr do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha. Bu video yaxshi chiqmadi, lekin sizlar uchun harakat qildim. Hammaga xayr, keyingi video menimcha Johani ukasi bo'lib chiqaman. Hammaga xayr.